Assalomu alaykum, Qo'qon Optim kuzatuvchilari, mana Ekspress Kargodamiz. Mana Qirg'izistonga ketib trikolarimiz. 1200 chiqaryapmiz hozir mana Qirg'izistonga. Bular XB triko. Futbolkamiz ham bor, haladoch. Inshaalloh Ekspress Kargodamiz. Aka, kargo necha sentdan ketadi Qirg'izistonga? Qorasuvga 42 sent, Bishkekka 43 sent ekan mana. Ekspress Kargoda. Men hozir vizitkalarni ko'rsataman mana. Mana shu raqamlarga chiqsalang, Qorasuvgacha 42 sent ekan, Bishkekkacha 43 sentdan. Mana tovarlar Qirg'izistonlik. Biz ham birdamas yuk olib kelganmiz. Buni Bishkekka chiqarib yuboryapmiz mana Bishkekka. Mana yuklar. Plashovka triko bor. Plashovka shortik triko, XB triko bor mana bu yerda. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqsalaring chiqarib beramiz Ekspress Kargodan.